Assalomu alaykum, Ahmadjon Uz kanalining eng ashaddiy obunachilari. Bugungi kunimizda Namangan viloyati Tepaqo'rg'on qishlog'ida Shohjahon degan Shohjahon akani xonadonlariga kelganmiz, hurmatli obunachilar. Bugungi kunimizda mana shunday qo'zilarni eng zo'rlaridan Qashqa degan obunachilarimizga Qashqasidan, Simjun degandan Simjunidan, hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum, aka. Ya Ahmad, qo'y, keldingmi? Keldi. Jimsiz, yaxshimisiz, aka? Charchamay turibsizmi? Aka, bular qayda qo'ylari, aka? Qashqadaryoni qo'ylari ekan, hurmatli obunachilar. Simjun zo'rlaridan degan so'ragan obunachilarimizga. Hammasi qo'chqor, aka. Hammasi qo'chqor deyishyapti, hurmatli obunachilar, mana. Zo'rlaridan, mana, sifatligidan so'ragan obunachilarimizga. Bu, aka, qachon keldi? Bular 2 kun bo'ldi, sinovdan o'tdi. Sinovdan o'tdi. Yeb ichishlari hamma yo'g'iga Zo'r, aka. Yeb ichishlari. Charchoqlari chiqqan, ha? Charchog'i chiqqan. Charchoqlari chiqqan, hurmatli obunachilar, mana. Zo'rlaridan so'ragan obunachilarimizga. Yeb ichishiga zo'rmi? Yana bir haftadan garantiya beryapti. Bir hafta garantiya. Beraman, 10 kun. 10 kun garantiyasi bor ekan, hurmatli obunachilar, mana. O, qaranglar, sifatlarini ham zo'ridan, mana. Boqib yuraman degan hoji bobomlarga tavsiyamiz, mana, hurmatli obunachilar, mana. Zo'rlaridan Qashqa deganga Qashqa, Simjun deganiga Simjundan ekan, mana, hurmatli obunachilar. Mana. Buni yosh oyliklari necha oylik, aka? Yosh oyliklari 4 4,5 oylik atrofida. 4 oy, 4,5 oylik atrofida deyishyapti, hurmatli obunachilar, mana. Bularni, aka, narxi nechi puldan? Narximi? Narxi. Qo'l tasham. Qo'l tashlaychi, mana. 3 million 700, 3,5 million u yo'q narxda. Undaqa yo'q narxda aytmang obunachilarimizga. Bir joyga olsa 3 million 200 ming. 1 million bir joyga olsa, 1 3 million 200 dan. Yo, kamini ham qilib beraman obunachilarimizga. Yo, aka. Kamini ham qilib beraman, aka. Telefon Bor, qilsin, baraka. xayri bor, aka. Xayri bor, ha? Xayri bor. Hurmatli obunachilar, mana. Zo'rlaridan, mana, sifatliklaridan, hurmatli obunachilar, 3 million 200 mingdan o't beradigan joylari bor, hurmatli obunachilar, mana. Zo'rlaridan. Telefon qilsa bo'ldi, hurmatli obunachilar. Доставка qayergacha bo'ladi? Доставка Samarqandga. Доставка Samarqandgacha ekan, hurmatli obunachilar, mana. Zo'rlaridan. Buni tagi serob, ha, yana so'ragan obunachilarimizga, mana, tavsiya, ha. Yana kelyapti. Yana kelyapti, ha. Yetib keladi. Bo'ldi, hurmatli obunachilar. So'liq so'ragan obunachilarimiz bo'lsa, chiqishaveradi, ha, qandaqasidan kerak bo'lsa. Arashan, afg'on hammasidan bor. Hammasidan bor ekan, hurmatli obunachilar, mana. Sifatligidan, zo'rlaridan. Aloqaga chiqishadi, hurmatli obunachilar. Bir joyga olsalaring, kami ham bor ekan. Bitta, ikkita olaman degan obunachilarimizgachi. 100 ming, 150 ming. Nari ber. Nari beri, ha? Bo'ldi, hurmatli obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar. Zo'rlaridan, mana. Sifatliklaridan so'ragan obunachilarimiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana shunaqa videolardan zo'rlardan chiqadi, hurmatli obunachilar. Obuna bo'lishlaring eslaringdan chiqmasin, hurmatli obunachilar. Like bosib, kommentariy yozib, otangga rahmat deb yozib qo'ysalaring bo'ldi, hurmatli obunachilar. Obunachilar, mana 3 dona ekan, mana 3 dona o'g'ilchalarimga olib beraman, ko'chada boqib yuradi degan obunachilarimizga, mana kashtanlarda, mana, qaranglar, hurmatli obunachilar. Dumbalarni ham qaranglar, hurmatli obunachilar, mana. Zo'ridan, sifatidan, mana, qorasi deganga qorasidan Ikkita Shu, kashtanga bor, mana. Ikkita kashtanidan bor ekan, bitta qorasidan bor ekan, hurmatli obunachilar, mana. Ikki uchovi ham qo'chqor, ha? Uchovi ham qo'chqor. Uchovi ham qo'chqor ekan, hurmatli obunachilar, mana. O'g'illaringga olib bersalang, mahallada boqib yuradi, hurmatli obunachilar. Kallani bir joyga qo'yib olib, zo'rdan-da, hurmatli obunachilar, mana. Uni, aka, yeb ichishlari zo'r, ha, uchovini. Yeb ichishiga garantiya. Necha 10 kun baxt 10 ko'rishadi. kun baxshaveradi, hurmatli obunachilar, mana. Zo'ridan. 10 kun, aka. Sog'lig'i hamma yo'g'i zo'r. Hamma yo'g'i joyida. Hamma yo'g'i joyida ekan, hurmatli obunachilar. Bularni ham доставка si Доставка si Samarqandga. Samarqandgacha, qolgan viloyatlarga kelishadigan holatda. Kelishadi. Ha. Bo'ldi, hurmatli obunachilar. Buni narxi nechi bo'lar ekan? Bo'ladiganini ayting, hurmatli obunachilarimizga. Bo'ladiganimi? Bo'ladiganini ayting. 2 million 700 dan bo'lsa bir joyga sotdim. 2 million 700 mingdan, mana, hurmatli obunachilar, zo'rlardan, mana. Quloqlari butun hammasiniki, mana. Bittasiniki bor ekan, mana. Sal kichkina kesilgan ekan, hurmatli obunachilar. Aloqaga chiqasizlar. O't berasizmi? O't beramiz, xayri bor. Xayri ham bor ekan, hurmatli obunachilar, mana. Like bosib, kommentariy yozib, otangga rahmat deb yozib qo'ysalaring bo'ldi, hurmatli obunachilar. Obuna bo'lishlaring eslaringdan chiqmasin. Shundaqa videolardan yana qilamiz, hurmatli obunachilar. Like bosib, kommentariy yozsalaring bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.